Hayit dasturxoningiz uchun bunaqa oson usulda chakchak hali tayyorlab ko'rmagansiz. Tuxum, razrıxlitel, tuz. Venchikda yaxshilab ko'pirtirib, elangan unimizni solib xamir qoramiz. Xamirimizni yarim soat tindirib olishimiz kerak. Tinguncha siropga o'tamiz. Shakar, suv, ozgina limon. 15-20 minut o'tgandan keyin limonni olib tashlab, toza asal sovuramiz. Ana o'shanda qiyom idealni chiqadi. Xamir tuxumdan iborat bo'lgani uchun qo'lga yopishqoq bo'ladi. Yaxshilab unlab, xuddi mamparga keskanda mayda kubik qilib to'g'rab olamiz. Asosiy qoida birinchi baland olovda, keyin past olovda ichlari pishguncha qizartirib pishirib olamiz. Ishoninglar, bunaqa ko'mir chaychak hali yeb ko'rmagandim. Eng qiziq joyi, mehmonlaringizni lol qoldiraman deb o'ylasangiz, shu dekordan foydalaning. Strichimizga yaxshilab o'rab, yarim soat marajilkaga jo'natdim. Marajilkadan olib, xuddi videoda ko'rsatilgandek ehtiyotkorlik bilan ochib, ganashga botirib olamiz. Bundan oldingi videolarimda ganash retsepti bilan ham bo'lishib ketganman. To'xtang. Yurechani bosib qo'ying, bilasiz-ku, ko'nglim ko'tariladi. Mazasiga gapirishim emas, olinglar.